Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025 yil 9 mart kuni, xudo xohlasa, topshiryapmiz bu заказ imizni. Navoiy viloyati, qayerdan siz? Navoiy, Navbahordan. Navbahordan. Navoiy viloyati, Navbahor tumaniga berdik buni. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul, zo'r Ha? Прицеп, конкрет, kiza, прицеп конкрет, ko'ngildagidek taxlandi. Ko'ngingizdagidek bo'ldi, ha? Ko'ngildagidek zo'r. Buni Arzon, yaxshi. Размер i necha? 1,70 ga 2,50 bo'ldi, ha? Siz aytgan размер. Aytganday размер da taxlab berdik. Yarim krem bo'ldi, ha? Zo'rmi? Zo'r, rangi man aytganday, o'zim aytganday, заказ o'sha rangda chizib berdi. Farqi электромонтаж i hammasi ichida bo'ldi. Hammasi ichida, электромонтаж. Qancha oldingiz? 15,5 million. 15,5 millionga hammasi ichida. Hammasi ichida bo'lyapti o'zaga. Sizga ma'qul bo'ldimi прицеп? O'tib ketyapmiz. Прицеп ma'qul, zo'r, baraka. Ha, tabriklayman. Tagidan shamol o'tdi. Yaxshi kuningizga ishlasin. Mana, to'rt коробка si 10 kundan nomer olasiz. Olamiz. Oladigan insonlarga tavsiyangiz? Oladiganda kelsin, zo'r va akalar чётко, ko'ngildan chiqib, qurbon izzati bo'lgan narsa emas, joyida tachkacha zo'r, ko'ngildagidek, hamma ichi mana taxtalik, rangi мокрый deb aytuvdik, hammasi zo'r bo'ldi. Mana, ramlar Baraka to'rt tarafi ham topsin, швеллер bo'ldi. Mana, yarim krel bo'ldi. Размер i 1,70 ga 2,5 bo'ldi. Lasetti yangi 15lik balonlar bilan, traktor прицеп рессор lar bilan, буровой torvala 76lik буровой torvala bilan qilib berdik. Mana bu yerda бирка si, mana bu yerda kuzov nomeri, mana KAMAZ шаровой bilan qo'yib berdik. KAMAZ шаровой lar bilan, yangi KAMAZ шаровой bilan mana парковый установка qilib berdik. Hamma mana Navoiy nomeri, борт i 50 santimetr bo'ldi, решётка si 70 bo'ldi, пол dan 1,20 bo'ldi. Mana mol kumush chiqib turadiganlar ham bor, mol oldi kallasi o'tib turadi. Mana mol bemalol minadigan joylar. Qalin 3,2lik qalin пол dan qilib berdik mana. Molini bemalol minib turadiganlari bor. Yarim krel bo'ldi bu. Kimga shunaqa прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Заказ bilan ham ishlab beramiz, tayyor прицеп larimiz ham bor. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul. Esa tayindan shamol bo'lsa, yaxshi kunlarda ishlating. Zo'r, kelaveringizlar olganlar, mana akalar xizmatda, чётко taxlab berar. Лайк bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo Otga ham xohlasa. mol tursa bo'ladi. Ha, otga ham, molga ham har xil turda bor. Bor. Лайк bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna Mayli, bo'lamiz. obuna. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mayli, aka. Charchamang. Sog' bo'ling.